Assalomu alaykum barcha barchaga hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining oila a'zolari, aka-ukalari, tog'alari, xolalari. Do'stlar, xudo xolasi bugun Toshkent Motors'ga kelganmiz. Toshkent Motors'da bayramona kayfiyat. Ko'rayotgan bo'lsizlar, sharlarni uyol qilib tashlagan, bo'yab qilib tashlagan, pulni butomonlar ham do'stlar shar. Xullas bayramona shukuhda. Agarda sizlar Toshkentda bo'lsanglar, danni vaqt do'stlar, bemalol kelib tashlab buyurib ketishlar mumkin. Sababi bugun bayram konkurs. Qancha kundan beri o'rtoqlar, g'ida bir 2 hafta, 3 haftadan beri gaplashyotdik. Konkurs haqida bugun konkurs bo'lib o'tadi. Avtomashinalardan birini egasiga aylangan mijozlarimiz albatta sizlarga video davomida ko'rsatib boramiz. Mana blogerlar ham mana shu yerda ekan. Polni bloger. Blogerlardan ham hozir bitta suhbatini o'qiyman. Berchi mana. Mikrofonni olib. Assalomu alaykum. To'pani qilmaylar aka. Qandaysiz? Charchamayapsizmi? Bo'lyaptimi? Qaysi kanalda bu aka? Ruslan Us. Qaysi kanaldandiz? Ruslan Us. Xuddi o'zi. Ruslan Us, Zerikishdan Umid Us. Toshkent Motors'da bugun o'zlari qaytgan. Mashhur popularli blogerlar bilan ham video qilamiz do'stlar. Shuning uchun uzoqlashmanglar. Toshkent shahrida, viloyatda yoki Ohangaronda bo'lsanglar ham bemalol soat 2:30 da boshlanadi konkursimiz. Kelib konkursni o'z ko'zlari bilan guvoh bo'lishlar mumkin. Aka, fikrlaringiz? Ay Mahmudjon deyapti-yu. Mahmudjon. Biz kichkina kanal aka, sizlarni orqalardan ketyapmiz. Yo'q, bizani 19 ta obunachi. 6 ta deyarki. Gap yo'q. Aka, nima deysiz obunachilarga? Obunachilar ham mana haqqoniy bo'lyapti, lekin biz ham kirib guvoh bo'lib turamiz. Hozir o'sha mijozlarni nimasidan bittadan qo'lga jeton berib, barabanga qarab jeton aylantirib, aniqlay ekan. Botir Imomxo'jayev kirib, nasib bo'lsa aniqla deydi. Akalar Botir Imomxo'jayev kelib, nasib bo'lsa chiroyli qilib aniqlab beradi. Bekarga hamma blogerlarni chaqirmagan, chunki hammasi o'rtoqlar shaffof bo'lishiga kafolat berilgan. Video davomida hozir sizlarga yana ham ko'proq ma'lumotlarni berib o'tamiz akalar. Tezroq kelmasanglar sharlarimiz uzilib ketyapti jigarlar. Boy aka, hali yaxshi emas. Gap yo'q. Nashetamizni kecha aka, xudo xolasi. Boy aka, assalomu alaykum. Siz qaysi kanalidan keldingiz? Surxondaryodan, Umid Rashidov. Umid Rashidov Surxondaryodan. Sizga bitta tilaklaringizni bildirib qo'ying, aka. Aha. Assalomu alaykum. Mahmudjon kanali obunachilari hamda Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari. Mahmudjonni juda ko'p kuzataman. O'zim Surxondaryodanman. Surxondaryodan vakil bo'lib keldik. Juda ko'plab O'zbekistondan blogerlar yig'ilgan. Xudo xolasa udar videolar chiqadi. Gap so'z yo'q. Oxirigacha ko'rishadi, nasib bo'lsa birgalikda O'zbekiston blogerlari yig'ilib, mana shu chiroyli videolarni sizlarga taqdim etamiz. Masalan, paytda yig'ilmasak ham qolgan paytda yig'ila olmaymiz, aka. Xudo xolasa. Oxirgi 2 minutdan bitta narsa, bitta like. Obunachilarga obuna qo'y. Kommentariyaga ham yozib qo'yinglar do'stlar. Mana akalarimiz mehmonlarda o'tdi. Charmanda qilmanglar obunachilar. Like gumbillatinglar. Surxondaryo. Aka, mana dushi. Surxondaryo. Mahmudjon aka ham o'tib obuna qo'yasizlar. Chiroyli videolar chiqadi. O'taman aka, xudo xolasa bir. Voha tomonlarga. Mana shu yerdamiz. Xo'p, do'stlar, bayramona shukuh, bayramona kayfiyat, xudo xolasa sizlarga hammasini hozir ko'rsataman. Nima gap, nima bo'lyapti bu yerda deganlarga to'liq ma'lumot beriladi. Bu yerda muzikalar ham boshlanib ketdi jigarlar. Ko'rib turganlardek vatandoshlar, hamma jamoa mashetda. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Televideniyadan siz bezovta qilyapsiz, aka. Nima fikrlar, qanaqa Toshkent Motors haqida o'zingiz shaxsiy fikrlaringiz bo'ldi? Juda yaxshi. Vaziyatlar, variantlar. Variantlar. Bitta og'aning oldi, mana aksiya qilib. Nima oldingiz siz? Siz Jack M3'dan oldingiz. Jack M3'dan oldingiz. Ha, yaxshi bo'lib ketdi. Qulog'i bo'lsin. Qayerdan olib ketdingiz? Biz shahardan olib ketdik. Yo'q, qaysi viloyatdansiz siz? Qashqadaryo viloyatidan. Qashqadaryodan akamiz keldi, Jack M3'ni olib ketgan ekan. Mana bugun yana bitta umid qilyapsiz, endi xudo xolasa. Bo'ladi. Vatandoshlarga nima deysiz? Toshkent Motors haqida fikrlaringiz, aka? Juda yaxshi variant. Vaziyatlar, nima? Juda yaxshi mashina ekan. Mindik. Og'aylar bilan yurimiz, mana keldik yana aksiyaga keldik. M3'ni minyapsizmi, M3? M3 yaxshi mashina ekan. Juda yaxshi. Ochig'ini aytaveraman, aka, bu yerda hamma xalq ko'ryapti. 500 millionta odam bor edi. 500 mingta odam bor, yarim millionta odam bor. Ochig'ini bilish kerak. Xalqqa tavsiya qilasizmi, qilmaysizmi? Xalqqa tavsiya qilamiz. Benzinga yurmizmi, metan qo'yganmisiz? Benzinga yurmiz. Benzinga. Yaxshi bosayotgandir, ha? Ha, albatta. Akalar, kelib qo'yinglar, ekranni nomerlar qoldiraman, olib ketinglar, boshlaymiz. Tarix ham bor, lekin konkurs bugun do'stlar, bugun bo'lardi.
vaqt oz qoldi. Aka rahmat sizga. Katta. Sog'lik, ishlaringiz yomon. Shundarga mening hamisha bizni to'g'ri farovonligini ko'rib. Bu yerda 3 M4 olgan mijozlarimiz uje registratsiyadan o'tish jarayonida jigarlar. Shuning uchun kelaverasizlar bemalol. Like bosib qo'yishdan chiqmasin. Xalqni ko'rsatdim, xalqni. Xalqni ko'rsatib qo'y. Xo'p, siz bilan ancha oldin e'lon qilganmiz konkursimizni 27-dekabr kuni mana nihoyat o'tkazib oldi. Nihoyasi 10 o'rin belgilangan aytganimizdek, 10 ishtirokchini 150 ishtirokchining ichidan tanlab olamiz. 10 ishtirokchiga qanaqa sovg'alar bor hozir? Xo'p. Birinchi o'rinni olgan ishtirokchilarga ko'rsatib o'tamiz hozir bittalab mashinalarni. 4 mashinani ro'yxatib beriladi, bittasini tanlab olishadi. Qolgan 9 ishtirokchi uchun ham mashinangiz uchun kerakli bo'lgan laborlarimiz bor, mana ko'rsatdingizlar, hammasiga sovg'alar bor. Bezozga kelmaysizmi sizmi? Siz kanalimiz obunachi juda yaxshi tanidi. 500,000 ko'rganlarni sevdingiz. Assalomu alaykum, Mahmudjon o'z kanalining kuzatuvchilari. Bugun bizda mana shunaqa konkurs bo'lib o'tdi. 4 mashinadan bittasini o'ynab yutolish imkoniyatiga ega mijozlarimiz, M4 xarid qilgan mijozlarimiz. Xudo xolasi, yana kuzatib turishsa, bizning videolarimizni yana ham kelajakda shunaqa konkursda qiladigan bo'lsak, qatnashib, mashina yutib olish imkoniyatlarini qo'lga kiritishadi. Xudo xolasi. Bolalar mana hozir ko'pchilik endi ko'rayotgan bo'lishi mumkin, xabardor bo'lmagan bo'lishi mumkin, uspet qilmagan bo'lishi mumkin. Bundan keyin ham shunaqangi konkurslar bo'lib o'tamiz deganlar nima deysiz? Albatta, Tashkent Motors avtosaloni mijozlar uchun 2024-da juda ham katta yangilik tayyorlab turibmiz. Bizani kuzatishda davom etishda inshaalloh e'lon qilamiz. Yana bitta savol bor-da, mana 2023-yilda qisqa muddat ichida 3ta 4ta viloyatlarga filiallar ochib yubordinglar. Bu hech kimga sir emas, olsa bo'ldi. O'sha Tashkent Motors demoqchi bo'lganim tezlik ravishda o'sib bormoqda. Sir bo'lmasa, agar xabarlar bo'lsa 23-yil mobaynida o'pshi elektrokar, M3 atmosferli motormi, turbo motormi, hamma avtomashinalarga deta bir o'rtacha nechta sotdinglar? Endi har 3 oyda kvartalni bo'lib o'tadi. O'shanda mashinani har 3 oyda qancha sotilganini sarf hisobi qilinadi. Oxirgi marta kvartalnida birinchi o'rinni olgandik. 300'dan ortak maşına, 3 ay içidir. 3 ay içidir, 300'dan ortak maşına. Yemek yok da... 400'e yakın maşına satıl yani dedik. O da sizin bu malumatla ekliydi. O bir maşına verdi. Mayla endi yangi yil uchun bir ma'lumot berdik. Aslida mijozda juda ham ko'p. Ham biz e'lon qilib o'tganmiz. Aynan mashinani olayotgan mijoz o'zini kelajagini ham ta'minlaydi. Ya'ni bizda zapchas magazinlari, gaz servislari, mashina uchun servislar hammasi tashkillashtirilgan. Aynan shuning uchun ham mijozlarga qulay imkoniyatda yaratib berilayotgan uchun ham sotuv miqdori yanada oshgan. Hamisha do'stlar, bular hammasi sizlar uchun, xohlasa sizlarning xizmatingizga mana ko'rdinglar, Qashqadaryodan gaplashdim, Jizzaxdan gaplashdim, obunachilar kelgan. M3 avtomashinasini sotib olganlar, mana shu yerda yurib turma dedi. Umid qilib yana bittani ekinga olib ketaman deb. Sizlar ham imda shu akalarimiz, opalarimiz qatorida bo'lishlar mumkin. Shuning uchun Tashkent Motorsga murojaat qilinglar do'stlar, nalichada mashinalarimiz bor va tamojada ham bor, hammasini ko'rsatganmiz, muammosi yo'q do'stlar. To'lovni qarasizlar, pastasi mashinani olib ketasizlar. Yana bir narsani aytib o'taman. Hozir hamma mashinalar ichida tayyor. Hali ham imkoniyatlari bor. Narxi ko'tarilayotganligi bois mijozlarni ogohlantirganimizda narx ko'tarilishidan yangi yildan oldin mana hali ham imkoniyatlari bor. Shartnomasini hozirda tuzilmadi. To'lov o'tkazilsa, eski narxda olish imkoniyati bor. 24 yilda. Do'stlar, ekranda ro'yxatlar qoldiraman, murojaat qilasizlar. Bugun bayram kelaverasizlar. Soat 2:30 da konkurs boshlanadi. Bu videoni undan oldin yuklab tashlaymiz. Like bosib qo'yishdan chiqmasin. Salomat bo'linglar. Stop.